like a Hellcat. И себе все объяснил. Снев, снев. Ушел в отрыв. Telefon qotdi-yu. Alo. Otash, qalaysan? Hali ham avtobus yuribsanmi? Yo'q, praznoyni ukamga berib yuborganman-ku. Voy, praznoyni ukamga berib yuborgan bo'lsang, o'zing nima deyuribsan? Bu yangi gelik oldim. Qora ertaga mahallangdan signalchalib o'tib ketaman. Qora gelik? Ano, Sergelida cholla haydab, haydab sotayotgan mashinadan o'tgandirsan-da. Toshkentning nomerining avtosalonidan oldim. Qaysi nomerading salonda? Voy, mana ham shu salonda manu. Ha, qalay bo'ldi? Mashina yaxshi ekanmi? Tushib oldinglarmi rasmga? Ha? Qarangmi? Bo'l, ting bo'ldi. Lekin mashinaga odam o'tirib olsa bir boshqacha bo'lib ketar ekan, ha? Voy, lekin men vashsha boshqacha his qildim o'zim. Ertaga ham kelaman rasmga tushgan. И себе все объяснил. Снев, снев. Ушел в отрыв.